Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Men ham ozaman yoki psixologik parhez kitobimni bugun 17-sabog'ini muhokama qilamiz. Bu darsda organizm ozishi uchun mashqlar bajaramiz. Birinchi mashqimiz ochlik, ishtaha hissiyotini aniqlash mashqi deyiladi. Oq qog'oz oling. Va oq qog'ozga qaysi holatlarda men och qolib ketaman degan savolga javob yozing. Qachon siz och qolasiz? Ertalab turgan paytingiz och qolasizmi? Yotishdan oldin och qolasizmi? Biroz uxlab turganingizdan keyin och oshqab ketganingizni his qilasizmi? Yo'q, kunni bo'yi qorningiz ochligini his qilasizmi? Qachon bo'ladi bu ovqat yeyishga xohish paydo bo'lishi? Ishtahani ochilib ketishi. Voy, qornim biroz ochib ketdi deyish qachon bo'ladi? Agar siz juda ham katta fizik nagruzka, ya'ni juda ham katta tana ish qilsa, mehnat qilsa, tana ovqat so'raydi. Bu normal holat. Ammo o'sha paytda siz shunaqa ovqat yeyishingiz kerakki, organizmingizning ichidagi yog' hujayralarini ichki resursidagi yog' erish kerak. Bu qanday bo'ladi? Avvalambor kuniga bor yo'g'i 5 marta ovqat yeyish ratsionini paydo qiling. Ba'zi hollarda ishlayotgan odamlarda 3 marta ovqat yeyishga to'g'ri keladi. Yaxshimi, yomonmi? Bu hayot taqozosi. Ammo biling, o'tta to'yib ovqatlanish boshqa ovqat yeyishga vaqtim bo'lmaydi deb o'ta ko'p ovqat yeyish sizni organizmingizga katta miqdordagi keraksiz energiyani kirib kelishiga sabab bo'ladi. Aytaylik, menda ochlik hissi qanaqa qilib paydo bo'ladi degan savolga javob bering. Bir hafta mobaynida qachon och qolasiz? Ochlik hissi nimaga bog'liq? Ochlik hissi sizni nimalarga undaydi degan savollarga javob bering. Ovqatni och qolishni qondirish uchun emas, vaqt o'tkazish uchun, maza qilib choy ichamizda deyish uchun, isrof bo'lmasligi uchun uyat bo'ladi, yeb qo'yish kerak deyish uchun ovqatlanish kerak emas. Hayotda boshqa ma'nodagi och qolishlarning o'rnini ovqat bilan to'ldirgan inson semiradi. Masalan, siz xursandchilikdan och qolyapsiz. Xursandchilik kam demoqchiman hayotingizda. Xursandchilik yetishmayapti demoqchiman hayotingizda. Ancha ovqat bilan to'ldirmoqchi bo'ladi kimdir. Xursand bo'lgisi kelsa, bir maysa qilib miyam dam oltiraman. Dib dasturxon yozib, bemalol choyni qo'yib olib, konfet yoki biron narsani shimib, uzoq muddat ovqatlanadiganlar bor. Mana shu ovqatlanish tarzida glitsin, leptin va grelin gormonini o'rniga endorfin ishlaydi. To'xtamaslikni talab qiladi. Yana yeb qolishni talab qiladi. Hayotda nimalardan qoniqmayapsiz? Bolangizni qattiq urishganingizda,
Xuddi stress holatga tushganingizda asabimni o'ynading deb dasturxon solib yana ovqat yeganingizni eslaysizmi? Mehr kamligida, turmush o'rtog'ingizda mehr kutayotganingizda kegunlaricha vaqt o'tmay nima bo'ldi, ne kelmaydilar deb qayta dasturxon solib ovqat yeyotganingizni eslaysizmi? O'z istaklaringizni bajara olmaganingizda, boshqalarga qarshi bora olmaganingizda yana dasturxonga o'tirib olganingizni eslaysizmi? Sizga yoqqan mahsulotni, xoh bu kolbasa bo'lsin, xoh bu pishloq bo'lsin, xoh bu bironta yoqimli ovqat bo'lsin, boshqalarni ko'zidan nari qilib pana qilib yashirib qo'yganingizni ham eslaysizmi? Mana shu holatlar agar sizni hayotingizda bo'lsa, demak bilingki, sizning tanangizdagi modda almashinuv grelin va leptin degan och qolish va to'yganligini bildirish gormonlar nazoratidan chiqib ketgan. Tushunyapsizmi? Yana bir marta eslab ko'ring. O'zim uchun deb alohida ovqat olib yashirib qo'yganingizni, keyin yeya olaman deb somsani yoki biron bir shirinliklarni, pishiriqlarni ko'zdan nari qilib qo'yganingizni eslaysizmi? Sizda endorfinni ovqat orqali topish istagi bor. Bu modda almashinuv buzilganligidan dalolat beradi. Nima qilish kerak? Keling bugun bir mashq boshlaymiz. Mana shuncha mashqlarni o'rgangan paytimizda albatta ko'p harakat qilmaslik, yotaverib psixologik ozib bo'lar ekan deyish degan gapdan nari bo'ling. Kuniga 4 kilometrdan 10 kilometrgacha kichik tezlikda yurish kerak. Kuniga agar sizda imkon bo'lsa, aerobika mashqlarini, shaping mashqlarini bajarish lozim. Kuniga hech bo'lmaganda 1 soat o'sha terlaguncha harakat qiladigan mehnat qilishingiz lozim. Buni hammasi majburiyatdan emas. Ana shu sizni qattiq qomati raso holatga kelish uchun xohlab, istab qilgan sayt harakatlaringiz bo'lsagina sozasiz. Agar yig'lab, majburlab, o'zingizni qiynab, azoblarga berib bu harakatlarni qilsangiz, bilib qo'yingki, hech qanaqa vazn tasha olmaysiz. Keling bugun ana shu harakatlar bilan birga rohat baxsh aylana mashqini bajaramiz. O'zingizni atrofingizda rohat baxsh aylana chizing, xayolan. Bu doira ichida 24 soat vaqtingizni qanday sarflayotganingizni va shu vaqt ichida qancha muddat qoniqish hissini olayotganingizni aniqlang. Doiraning qancha qismi ovqatga ajratilgan? Doirani qolgan qismlarini nima bilan to'ldirdingiz? Ovqatlanishga ketgan vaqtni qisqartiring. Uni boshqa xursandchiliklar bilan to'ldiring. Uzoq muddat oshxonadan chiqmasdan mana shunaqa bo'lsam massa qilib o'tirib yeymiz degan mehnatlaringiz necha foiz? Necha foiz oshxonada ovqat qilish bilan bandsiz? Va ana shu ovqat mahsulotini tayyorlayotganda, somsa pishirayotganda yoki
boshqa biron bir ovqat pishirayotganda og'zingizga necha marta ovqat solyapsiz? Hammasidan voz kechamiz. Men ovqat pishirmayin demayman. Ammo o'sha pishirayotgan ovqat pishirayotgan pallangizda mana shuni pishirib bo'lsam, massa qilib yeyman degan o'y fikrdan xalos bo'ling. Ovqat sizni organizmingizni, qaddi-qomatingizni yaxshi raso holatda ushlab turish uchungina kerak. Energiya hayotda mazza qilib yashash uchungina kerak. Ana shu rohat baxsh aylanani ichida o'zingizni hukmdor saning. Ana shu rohat baxsh aylanani ichida o'zingizni boshqaruvchi saning. Boshqaring. Bor yo'g'i shuncha ovqat, o'sha ovqat sizga rohat baxsh aylanani ichida aniq ta'sir etdi. Ya'ni siz uni yedingiz, to'xtadingiz va boshqa narsa bilan xushchaqchaqlik paydo qilasiz. Mash narsani eplolganingizda bugungi mashqimizni tugatamiz.